Parlament yuqori palatasida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati raisi va Jahon bankining Yevropa va Markaziy Osiyo mintaqasi bo'yicha vitse-prezidenti Siril Myuller boshchiligidagi delegatsiya a'zolari bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Uchrashuvda O'zbekiston va Jahon banki o'rtasidagi ikki tomonlama hamkorlik masalalari, bankning mamlakatimizdagi ijtimoiy va iqtisodiy loyihalarda ishtirok etish rejalari haqida fikr almashildi. Jumladan, hozirgi vaqtda ikki tomonlama hamkorlik portfeli 5.3 milliard dollar miqdordagi 40 dan ortiq kredit liniyasini o'z ichiga oladi. Bank vitse-prezidenti O'zbekiston Respublikasi prezidentining mamlakat butun aholisi hayoti uchun qulay shart-sharoitlar yaratishga va har bir fuqaroning manfaatlarini obod qishloq, har bir oila tadbirkor kabi dasturlar doirasida ta'minlashga qaratilgan keng ko'lamli islohotlar va yangilanishlar bo'yicha siyosatiga yuqori baho berdi. Bolalar mehnatiga chek qo'yish, majburiy mehnatning oldini olish, O'zbekiston mehnat normalarini xalqaro standartlarga moslashtirish bo'yicha choralar ko'rish, shuningdek, gender tenglikni ta'minlash masalalarida O'zbekiston erishgan yutuqlar qayd etildi. Uchrashuv yakunlari bo'yicha fuqarolarning turmush darajasi va daromadlarini yanada oshirishga, shuningdek, aholining ehtiyojmand qatlamlarini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga qaratilgan yangi qonunlarni ishlab chiqishda parlament salohiyatini mustahkamlash, bank ekspertlari ko'magidan foydalanish bo'yicha hamkorlikni davom ettirishga kelishib olindi.